Vazirning makr qo'llashdagi xatosi bayoni. Shohdek ahmoqu lol erdi vazir, Haqqa zid kufrona yo'l tutmish axir. Haqqa kim gar qilsa ahdu ixtiyor, aylagay yo'qdan necha olamni bor. Qurdi ko'z o'ngingda olam qanchalar, sen uni ko'rguvchi bo'lgunga qadar. Gar jahon cheksiz ulug'vor senga bas, qudratin oldinda bilgil zarramas. Aslida har jonga zindon bul jahon, yo'l yuring sizga makon sahro tomon. Ul taraf cheksiz va bulyon tangu tor, naqshu surat ma'ni chun misli devor. Ulki Fir'avn erdi 100 000 nayzalik, bir aso tutgan Musola qirdilik. Necha yuz ming jolinus ne tibbi bor, erdi Iso ul nafas oldi dahor. Necha yuz minglab kitob, ash'or ham, qildi ummiy so'zga darhol boshni ham. G'olibu qudratlidir ul har nafas, o'lmagay kim bo'lmasa gar misli xas. Necha tog'lardek yurakni bosdi ul, ne zaki qushni oyoqdan osdi ul. Fahmu idrok qayramoqlik yo'l emas, anglarul fazlin siniqlar har nafas. Qancha davlatdoru zukko ham sara bo'ldilar ul orzumandga masxara. Mol nadirki unga bo'lsang sen soqol, yer nadirki unga bo'lsang xas misol. Qilmishindan bir ayol qilganda or, zuhra etdi masx etib parvardigor. Bir ayolni zuhra etmoq masx agar, xokka do'nmoq masx emasmi, ey o'jar? Ruh seni eltar falakning toqiga, o'zni tortarsan tubanlik chohiga. Masx etib qilding o'zingni xoru xas, aql yetardi toki bul tanga havas. Boq axir, masx aylagay qandoq utan, o'sha masx oldida masxingdir tuban. Himmat otin yeldirib yulduz tomon, bo'lmadi masjud odam senga ayon. Odam o'g'lisan axir, ey betaraf, toka yanglaysan tubanlikni sharaf. Aylabon olamni ishg'ol birma bir, borlig'imla to'ldiray deysan axir. Qor yog'ib dunyoni qor bosgay agar, yetgayul bo'lsa quyoshdan bir nazar. Yuz vaziru necha yuz minglab gunoh, yo'q bo'lar bir uchqunin sochsa Xudo. Puch xayolni do'ndirar hikmatga ul, zahrini aylantirar sharbatga ul. Badgumonni qutqarar shak vahmidan, mehru shafqat undirar ki nahlidan. Asrab Ibrohimni otash o't aro, qildi qo'rquv o'rniga iymon ato. Ul o'ti aylaydi savdoyi meni, etmishul yodi sufastoyi meni.